Demek ki endegi gaplaşadigan tuzilmamız bu qızıl öngeç. Yani ezofagus haqida gaplaşamız. Rasmda ko'rishimiz mumkin qızıl öngeçni. Halqumdan keyin oshqozongacha bo'lgan hazm traktining yo'li hisoblanadi. Buni yuqori 3dan 1 qismi kundalang targ'il muskullar, ya'ni inson xohishiga qarab o'zgaradigan harakatlanadigan qismi, pastki 3dan 2 qismi esa silliq muskul. Bu inson ixtiyoriga bog'liq bo'lmagan qism hisoblanadi. 3ta qismga bo'linadi. Ezofagus servikal qism bo'yin sohasida joylashgan. Toratsik, ya'ni bu ko'krak sohasiga joylashgan sohasiga to'g'ri keladi. Abdominal qismi qorin sohasiga to'g'ri keladi. Aslında ko'rishimiz mumkin, demak, servikal ezofagus bu o'sha tosh suyagigacha bo'lgan qismi, ya'ni juda ham katta qism. Upper thoracic ezofagus, middle thoracic ezofagus, lower thoracic ezofagus. Bu umuman thoracic qismlarini yuqori, o'rta va pastki qismlarga bo'lgani xolos. Keyin diafragmadan keyingi qismi bu abdominal ezofagus hisoblanadi, toki oshqozonga kirib ketguncha. Va mana shu joyda muhim bir tuzilma bor, ezofagogastrik junction yoki gastroezofageal sfinkter ham desak bo'ladi. Yuqoridagi gastrik refluks degan klinik mulohazamizga bog'liq bo'lgan qismi, ya'ni qizil o'ngichdan keyin oziq mahsulotlar oshqozonga tushgandan keyin bu sfinkter yopilib turadi. Endi gaplashamiz qizil o'ngachni sintopiyasini, ya'ni boshqa organlarga nisbatan qanaqa joylashgan. Oldingi qismda joylashgan traxeya, aorta ravog'i va bronxlar. Ko'rishimiz mumkin, demakki traxeya qizil o'ngachni oldindan tushib kelgan, shuning uchun ham traxeyada tog'aylari sisimon bo'ladi. Ya'ni oxirgacha yopilmaydi, chunki uni orqa tomonida qizil o'ngach turgan bo'ladi. Demak, shuning uchun shunaqa joylashgan. Aorta ravog'ini ko'rishimiz mumkin. Bu joyda yurak bo'ladi. Uni aorta chiqib, sekin pastga tushib ketadi. Aynan aorta ravog'i ana shu ezofagusning oldingi qismiga to'g'ri keladi. Bronxlar esa o'sha traxeya shoxlanayotgan vaqtda bronxlarga bo'linadi. Natijada bronxlar ham ezofagusning oldingi qismidan to'sib turuvchi tuzilmalarga kiradi. Posterior, ya'ni orqa qismdan umurtqa pog'onasi va umurtqa pog'onasining atrofidagi muskullar kiradi. Demak, ushbu rasmda ko'rishimiz mumkin. 3-chi alimentar kanalning 3-chi seksioni, ya'ni 3-chi qismi, 1-chi qismi og'iz, 2-chi qismi o'sha halqum, 3-chi qismi ezofagus bo'ldi. Buni muskullar, demak, longitudinal va sirkular mushaklardan. Longitudinal demak yuqoridan pastga qarab bo'ylama yo'nalgan mushaklar, sirkular esa demak halqasimon bo'lib yo'nalgan mushaklarga bo'linadi. Demak, muskuli shunaqa tuzilgan ezofagusni. Shuning uchun ham muskulli naycha deb atadik. Demak, yuqori qismi skelet muskuli, pastki qismi esa silliq muskul bo'ldi. Ya'ni yuqori qismi kundalang targ'il, pastki qismi esa silliq mushak bo'ldi. Demak, buni ko'krak qismi, ya'ni thoracic part ko'rsatilgan, passes through the mediastinum, ya'ni mediastinum, ya'ni ko'ks oralig'i bo'ylab o'tadi. Oldingi qismdan ko'rinishi va yon qismdan ko'rinishi, yon qismdan ko'rganda yuqorida gaplashilgan o'sha sintopiyasi yaxshi ko'rinadi. Demak, o'sha traxeya, aorta ravog'i, bronxlar orqa tomonda mana umurtqa pog'onasini, umurtqa suyaklarini tanasi, uning atrofidagi ba'zi nervlar, qon tomirlar va mushaklar orqa tomondan chegaralab turadi. Endi ezofagusdan keyin meda, ya'ni oshqozonga yetib keldik. Buni stomak, ingliz tilida yoki ventriculus yoki gaster deb ham nomlasak bo'ladi. Bu demak asosan 4ta qismdan tashkil topgan kardial qismi yoki kardiak qismi ham deyiladi. Yurak yaqin qism bo'lgani uchun shunaqa nomlangan. Fundus, fundal qismi, tana qismi, buni body yoki korpus deb ham atasak bo'ladi va pylorik qismi bu 12 barmoqqa o'tib ketadigan qism hisoblanadi. Demak, ko'rishimiz mumkin, mana qizil rangda bo'yalgan qismi kardial qismi, yashil rangda bo'yalgan qismi fundus yoki fundal qismi, kardial qismi demak yurakka yaqin joylashgan uchun shunaqa nomlangan. Korpus qismi, ya'ni tanasi yoki buni o'sha body deb ham nomlasak bo'ladi. Pylorik qismi ko'rishimiz mumkin. Pylorik sfinkterga yaqin bo'ladi va pylorik sfinkter bo'ladi. Oshqozondan keyin oshqozonga kirishda esa gastroezofageal bo'ladi. Pylorik sfinkterdan keyin demak o'z navbatida duodenum keladi. Asosiy 4ta qism mana shular degan bo'ladi. Demak oshqozonni qanaqa ko'rinishi o'sha omentum maius bilan birgalikda va omentum minus bilan birgalikda ko'rsatilgan. Omentum maius va omentum minuslarni qorin paridan gaplashayotganda o'rganib chiqamiz to'liq. Endi
oshqozonni sintopiyasini ko'rib chiqamiz. Oldingi qismdan jigar, diafragma va qorin pardalari bilan chegaralangan. Demak, bu yerda oshqozon, jigar olib tashlangan, mana shu joyda jigar turadi, uni to'sib, oldingi qismdan to'sib turadi. Diafragma esa ustidan qoplab tushib turadi, buni hozir ko'rsatib bera olmayman va qorin parda ham bo'ladi oldingi qismda. Biz ko'ra oladiganimiz orqa qismdagi sintopiyalar. Demak, orqasida taloq joylashgan. Demak, taloqni ko'rishimiz mumkin. Demak, orqa qismida joylashgan buyrak, demak, asosan chap buyrak joylashgan, chunki o'ng buyrak nisbatan duodenumga yaqin bo'ladi. Shuning uchun chap buyrakni aytamiz. Oshqozonning orqa qismida joylashgan. Buyrak usti bezi. Demak, aynan shu chap buyrakning ustida buyrak usti bezi ham bo'ladi. U ham demak, oshqozonning orqa qismiga to'g'ri keladi. Pankreas, demak, mida osti bezi, buni ham ko'rishimiz mumkin. Oshqozonni orqa va pastki qismiga to'g'ri keladi. Aortani ham ko'rishimiz mumkin. Demak, yuqoriga qarab yo'nalgan aorta. Demak, oshqozon orqa qismiga to'g'ri keladi. Bundan tashqari aorta bilan parallel yo'nalgan vena cava inferior ham demak, abdominal aorta bilan birgalikda oshqozonning orqa qismidagi sintopiyasiga to'g'ri keladi. Endi oshqozon haqida ba'zi bir tushunchalar bilan tanishamiz. Demak, birinchisi surface, ya'ni yuzalar. Bunda kurvaturalari bor, ya'ni egriliklari, lesser ya'ni kichik egrilik va greater curvature bu yirik egrilik. Kichik egriligi demak medial tomonda bo'ladi, greater curvature ya'ni katta egrilik bu lateral tomonda bo'ladi. Bular kichik va katta omentum, ya'ni katta charvi va kichik charviga tegib turadi, ya'ni bu qismda kichik charvi bo'ladi, tashqarisi esa katta charvi bo'ladi. Bularni keyin o'rganib chiqamiz. Region, ya'ni bu o'sha hududlari oshqozonni, kardiak, bu yurak yaqin qismi, fundal qismi, body ya'ni tana qismi va pylorik qismi, bu distal qismi ham desak bo'ladi. Tunika bu qavatlari, buni mavzu oxirida hazm trakti gistologiyasida ko'rib chiqamiz. Demak, seroz qavat qoplab turadi tashqaridan, o'rtada muskul qavat. Muskul qavat o'sha longitudinal, sirkular va oblique layer. Ya'ni 3 xil qavat bo'ladi bunda. Bo'ylamasiga yo'nalgan, sirkular yo'nalgan va qiyshiq yo'nalgan mushak qavatlaridan iborat. Va submukoza va mukoza qavatlari, ya'ni shilliq osti va shilliq qavatlari, bular o'sha hazm trakti, o'sha oshqozonning ichidagi turli xil egatlarni hosil qiladi. Bu oshqozonni kengayish uchun xizmat qiladi. Ya'ni qachonki ovqat massasi ko'p tushadigan bo'lsa, o'sha egatlar yoyiladi va oshqozonni hajmi kengayadi. Demak, asosiy o'sha gistologiyasini mavzu oxirida ko'rib chiqamiz. Shu joyda clinic correlation, ya'ni klinik mulohazamiz bor. Bu gastric ulcer, ya'ni oshqozonning yarasi. Bu o'sha shilliq qavatini, oshqozon shilliq qavatini shikastlanishi odatda Helicobacter pylori infeksiyasi tomonidan yoki bo'lmasam Nisaid degan dorilar bor. Ularni ortiqcha qo'llash. Nisaid bu non-steroid anti-inflammatory drugs, ya'ni steroid bo'lmagan yallig'lanishga qarshi dori vositalarini ko'p qo'llash natijasida kelib chiqadi. Chunki non-steroid yallig'lanishga qarshi preparatlar prostaglandinlar sintezini kamaytirib yuboradi. Prostaglandinlar esa meda shilliq qavatini xlorid kislotasi ta'siridan himoya qilib turardi. Ya'ni zashita qilib turardi. Endi ushbu dorilarni ko'p qo'llash natijasida prostaglandin sintezi kamayib ketdi, natijada xlorid kislotasi effekti yara kasalligiga sabab bo'ladi oshqozonni. Helicobacter pylori esa asosan o'sha pylorik qismda parazitlik qiladi desak ham bo'ladi. Aslida parazit emas, u shunchaki infeksiya bakteriya o'sha joyda o'zini effektini namoyon qiladi. Endi oshqozonning qismlarini bir karra to'xtalib o'tamiz. Demak, kardiak qismi, fundus qismi, body tana qismi va pylorik qismi. Pylorik qismda antrum va kanal farqlanadi. Keyin ular, demak, kirish qismida ezofagusdan, demak, kardiak orifis bor, ya'ni yurak yaqin joydagi o'sha sfinkteri bor. Sfinkterdan kirgandan keyin oshqozon bo'shlig'ida o'sha turli o'zgarishlarga uchrab, keyin pylorik orifisda pylorik sfinkter bor. O'sha joydan chiqib ketadi duodenumga. Ungacha endi ichida tashqaridan seroz qavati, keyin muskul qavati joylashgan va mukoza shilliq qavati joylashgan. Muskul qavatini o'zi tashqaridan longitudinal, ya'ni bo'ylama yo'nalgan mushaklar ko'rishimiz mumkin, qanaqa yo'nalganligini. Undan ichkariroqda, ya'ni o'rta qavatda sirkular, ya'ni ular aylanasiga yo'nalgan mushak qavati hisoblanadi. Eng ichki mushak qavat oblique layer, ya'ni
ingichka qiyshiq qavat, ya'ni ko'rishimiz mumkin na bo'ylamasiga, na ko'ndalangga joylashgan. Bu qiyshiq joylashgan qavatlar hisoblanadi. Va ularning ichida shilliq va shilliq osti qavatlari gastrik foldsni hosil qiladi. Ya'ni bu egetlar yoki buni rugaya ham deyiladi lotin tilida. Mana shunaqa bo'ladi. Endi oshqozondan keyin qaysi tuzilma keladi? Bu ingichka ichak. İngilizce çekme small intestine deyiladi İngilizce'de ya ki intestinum tenu deyiladi latin tilida ya ki enteron deb ham atasak bo'ladi. Enterit so'zlari mana shulardan kelib chiqqan enterondan. Demak, İngilizce çekme qismlari 3ta qismdan iborat. Duodenum 12 barmoqli ichak, yeyunum demak och ichak, ilium bu yonbosh ichak. Demak, İngilizce çekme qanday ko'rinishini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda esa qismlar ifodalangan. Duodenum bu 12 barmoqli ichak qismi. Keyin yeyunum bu och ichak, ilium esa yonbosh ichak keladi. Iliumdan keyin yo'g'onchakka o'sha ko'richak orqali yo'g'onchakka davom etib ketadi ichak tizimimiz. Endi ingichka ichak qismlaridan biri bo'lgan, birinchisi bo'lgan duodenum, ya'ni 12 barmoqli ichak bilan tanishib chiqamiz. Uzunligi, demak, 12 ta barmoq uzunligiga eniga teng, ya'ni taxminan 12 ta barmoqni yonma-yon qo'ygandagi uzunlikka teng bo'lganligi uchun shunaqa 12 barmoqli ichak deb nomlangan. Unda 2 ta papillasi, 2 ta sorg'ichi bor, yirik va kichik. Yirigi bu gepatopankreatik yo'lni ichak bo'shlig'iga ochilish qismi. E'tibor berish kerak, gepatopankreatik. Nima degani bu? Buni hazm traktiga bog'liq a'zolarda ham ko'rib chiqamiz. Meda tomonidan kelgan o't, jigar tomonidan kelgan o't yo'li va pankreasning yo'li qo'shiladi. Ichida pankreatik juice, ya'ni pankreas shirasi va o't suyuqligi qo'shilib birgalikda 12 barmoqli ichak quyiladi. Yirik papilla, kichik papilla esa qo'shimcha pankreatik yo'l. Pankreatik yo'lning asosiy qo'shimchasi bor. Demak, rasmda ko'ramiz. Demak, mana pankreas bo'ladigan bo'lsa, mana bizda major papilla yoki major duodenal papilla va minor duodenal papilla ko'rinib turibdi. Endi major papillada, demak, major papillada ko'rishimiz mumkin. Mana bizda aksessor pankreatik yo'l, main pankreatik, ya'ni asosiy pankreatik yo'l va common bile duct bor. Endi common bile duct va main pankreatik, ya'ni asosiy pankreatik yo'llar qo'shilib, mana bu joyda pankreatik yo'l kelyapti, o't yo'li kelyapti-da, bu yoqdan pankreatik yo'l kelib qo'shilib, demak, major papilla orqali 12 barmoq ichak bo'shlig'iga ochiladi. Aksessor, ya'ni qo'shimcha pankreatik yo'l esa kelyapti-da, kichik papilla orqali 12 barmoqli ichak bo'shlig'iga ochilyapti. Demak, shuning uchun kerak ikkita papilla. Demak, duodenumni superior part, ya'ni yuqori qismi, descending qismi, ya'ni tushuvchi qism farqlanadi. Keyin gorizontal qismi farqlanadi. Undan keyin ularning yonida, demak, superior mezenterik, inferior mezenterik arteriyalari, venalar farqlanadi. To'g'riroq, superior mezenterik vena va superior mezenterik arteriyalar farqlanadi. Bunga pankreasning boshchasi kirib turadi. Ya'ni head of pancreas o'sha 12 barmoqli ichak aylanma burma tarzida ifodalangan. O'sha joyda, demak, pankreasning boshcha qismi kirib turadi. Demak, pyloric sphincter va pyloric orifice orqali bu yoqda, demak, oshqozon davom etib ketgan edi. Rasmda ko'rishimiz mumkin, mana oshqozon kelib 12 barmoqli ichak boshlanib ketyapti. Aynan o'sha joy mana shu bo'ladi. Pyloric sphincter orqali oshqozon ochiladi. Uni ham ichi o'sha egetlardan iborat, sirkulyar egetlardan iborat bo'ladi. Muskul qavati, demak, o'zining muskul qavati longitudinal va sirkulyar bo'ladi. Oshqozonda 3 qavat mushak bo'ladigan bo'lsa, bunda esa 2 qavat longitudinal va sirkulyar. O'zining submukoza va mukoza qavatlari bor. Keyin u yeyunumga, ya'ni bu och ichakka davom etib ketadi. 12 barmoqli ichak. Endi yeyunumga keldik. Och ichak uzunligi taxminan 2,5 metr bo'ladi. Ko'rishimiz mumkin qaysi qismlarini o'z ichiga olyapti asosan. Demak, bu duodenal yeyunal junction, ya'ni duodenum hamda yeyunum o'rtasidagi qo'shilmadan keyin yeyunum boshlanadi. Upper left quadrant, ya'ni qorinni to'rga bo'lganda yuqori chap to'r burchakka, ya'ni o'sha yuqori chap kvadratga asosan to'g'ri keladi. Buni unaqa ahamiyatli joyi yo'q, shunchaki ichak bu 2,5 metrli ichak, shuning uchun unaqa elementar to'xtalib o'tirmaymiz.
Endi gaplashadiganimiz ilium, ya'ni yonbosh chek. Yeyinum keyin yonbosh chek o'tib ketadi. Keyin buni uzunligi 3 metrga teng taxminan, demak, yeyinumning ozgina uzun ekan. Bu yerda hozir momentum minus to'sib qolgan, lekin bu lower left kvadrantga to'g'ri keladi. Bo'lganda o'sha 4 ga bo'ladigan bo'lsak, asosan chapga 3 chapga pastga 4 burchakka to'g'ri keladi. Keyin iliacolic junction, ya'ni ilium, yonboshchak va kolon yo'g'onchakdagi qo'shilma orqali yo'g'onchakka davom etib ketadi. Och va yonbosh ichaklar intraperitoneal organ, ya'ni qorin parda bilan o'ralgan bo'lib, birgalikda taxminan 6 metrga teng. Qorin parda bilan qanaqa o'ralishini qorin pardaga kelganda to'xtalib o'tamiz. Endi gaplashadigan tuzilmamiz bu yo'g'on ichak. Ingliz tilida large intestine yoki latin tilida intestinum crassum yoki kolon deyiladi. Ko'pincha kolon ishlatiladi. Demak, buni uzunligi qancha? 1.5 metr atrofida bo'ladi. 7 qismga bo'linadi. Ba'zi manbalar 6 ta, 8 ta, xullas soni muhim emas, hamma qismini sanab o'tamiz hozir. Birinchi ko'richak boshlanadi. Bunda appendix vermiformis ham bor, ya'ni cho'lchang o'simtasi ham bor. Hozir rasmda o'rganamiz. Ascending colon, ya'ni ko'tariluvchi chambarichak, transverse colon, ko'ndalang chambarichak, descending colon, tushuvchi chambarichak, sigma small ichak, to'g'ri ichak va anal kanalga davom etib ketadi. Demak, ko'rinishi umumiy axlat ko'rinishini ko'rishimiz mumkin. Ko'tariluvchi, ko'ndalang, tushuvchi, sigma small va rektum. Endi rasmda ko'rib chiqamiz qanday bo'lishini. Demak, ilium mana boya gaplashganimiz yonbosh ichak. Keyin boshlanadi cekum. Birinchisi ko'richak va uni appendix vermiformisi bor va iliacecal valve, ya'ni yonbosh ichakdan demak cekumga o'tadigan darvozasi. Ascending colon ko'tariluvchi chambarichak, bu tanani o'ng tomoni. Bu taraf esa chap tomon. Bu yuqori qism. Bu esa pastki qismi. Demak, orientatsiya bo'lish uchun, ya'ni biz o'sha ichakni tuzilmasiga ega bo'lgan odamga to'g'ridan qarab turamiz. Demak, keyin right colic flexor, ya'ni bukilma, bu yerda o'sha left bo'lish kerak, chap bukilmasi bor. Demak, keyin ko'tariluvchi chambarichakni aytdik, ya'ni yuqoriga ko'tarilyapti va transverse colon bu ko'ndalang chambarichak, uni orqasidagi tuzilmalarini keyin ko'ramiz. Keyin descending colon, pastga tushuvchi chambarichak. Keyin bizda sigmoid colon, ya'ni sigma small ichaklar va keyin rektum keladi. Rektumdan keyin pastda anusga, demak, tarmoqlanib ketadi. Demak, ko'rishimiz mumkin orqa tomonda aorta, inferior vena cava, partal venalar, splenic venalar, superior mezenterik arteriyalar ko'rinadi. Inferior mezenterik arteriya va venalari ko'rinadi. Sigma small arteriya va venalar, gaustralar bu. O'sha yo'g'onchakning kengaymalari, buni keyingi slaydda ko'rib chiqamiz. Demak, bu qismda gaplashadiganimiz shular. Endi o'sha o'zingiz xohlagan jihatlarni o'rganib chiqamiz. Demak, key features asosiy tuzilmalar, tushunchalar begins at iliacecal valve, ends at anus, ya'ni boshlanadi iliacecal darvozada. Iliacecal darvozani ko'rishimiz mumkin, iliumdan cekumga o'tish qismi va tugaydi anusda. Yo'g'onchak mana shu. Asosan 1.5 metr, demak, frames small intestine, ya'ni ingichka ichakni to'liq o'rab turadi, chunki orasida ingichka ichak o'sha joylashgan bo'ladi. Agar ingichka ichakka solishtiradigan bo'lsak, unga nisbatan kaltaroq, o'sha uzunligi kaltaroq, lekin diametri kengroq bo'ladi. Ya'ni diametri bir necha barobar, 2, adashmasam 2-3 barobar keng bo'ladi. Subdivisions, ya'ni o'zini qismlari, cecum, appendix vermiformis bilan birga ascending colon, ya'ni ko'tariluvchi chambarichak, transverse colon, descending colon, sigma small ichak, rektum, anal kanalga bo'linadi. Anus is regulated by sphincters, ya'ni anusning ishi sfinkterlar yordamida boshqariladi. Ichki sfinkter bor, tashqi sfinkter bor. Ichki sfinkter bu bizni ixtiyorimizga bog'liq bo'lmagan tarzda ishlaydi, tashqi sfinkter bizni ixtiyorimizga bog'liq bo'lgan tarzda ishlaydi. Demak, shunaqa. Endi o'ziga xos bo'lgan tuzilmalari bor yo'g'onchakni. Demak, buni birinchisi tenia coli, ya'ni yo'g'onchakni teniyalari bor. Ular asosan 3 ta teniya bo'ladi. 3 ta qanday bo'ladi, qanday tushuntirsak bo'ladi?
İngichki ichakda mushaklar tolalari bir tekisda tarmoqlangan, bo'ylama yo'nalgan mushaklari. Lekin yo'g'onchakda unaqa emas, chunki keng bo'lgani uchun mushaklari, demak, bu uchta tutam bir joyga yig'ilib qolgan, bu uchta tutam bir joyga yig'ilib qolgan, bu yerda yana uchta tutam bir joyga yig'ilib qolgan, ya'ni uchta tutam, yana uchta tutam, yana uchta tutam shunaqa yig'ilib qolgan. Butun o'sha ichak kengligi bo'yicha, shuning uchun ham mana rasmda ko'rishimiz mumkin, teniya kolini mana o'sha mushaklar yig'ilib qolgan joyi. Shunaqa qilib davom etib ketadi. Teniyalar bu yog'onchakning o'ziga xos bo'lgan tuzilmasi hisoblanadi. Endi gaustralar bor, buni ba'zan haustra yoki gaustra deyish mumkin. Pouch like structure, ya'ni xuddi cho'ntakka o'xshagan. Demak, gaustralar bu kengayma desak ham bo'ladi. Ya'ni ba'zi qismlari bo'rtib pishib turgan bo'ladi, orasida yana torayadi, yana kengayib chiqadi, yana torayadi. O'sha aynan kengaygan qismlari gaustralar deyiladi. Bular ichak bo'shlig'ida hech qaysi uchramaydi, faqat yog'onchakda uchraydi. Keyin epiploid appendages, small fat filled sacs. Ya'ni bu, ya'ni epiploid appendages bu yuqorida o'sha omentumlar birikadigan qismi. Buni qorin parda qismida ko'rib chiqamiz. Bu ham faqat yog'onchakni aynan transvers kolonida bor. Ya'ni ko'ndalang chambarchakda bor, chuchuk va ko'taruvchi chambarchakda yo'q. Key functions, ya'ni vazifalar nimalardan iborat? Demak, receives undigested materials from small intestine, ya'ni hali to'liq hazm bo'lmagan mahsulotlarni ingichka ichakdan oladi, suvni va ionlarni so'radi, ya'ni absorpsiya qiladi. Qoldiq mahsulotni axlatga aylantiradi va uni jamg'arib, ya'ni jamg'arish xususiyatiga ham ega, chunki uni hajmi keng, keyinchalik tashqariga chiqarib yuboradi. Endi qismlarni ko'rib chiqamiz. Demak, ko'rib ham chiqdik, cecum, ascending colon, transverse colon, descending colon, o'ng bukilmasi, chap bukilmasi, sigmasmo ichak, internal anal sphincter, external anal sphincter, rectum, anal kanal farqlanadi. Klinik mulohazalarda divertikulyoz va ichakning yallig'lanish kasalligi. Divertikulyoz bu multiple outpockets from vesin mucosa, ya'ni ta'rifini aytadigan bo'lsak, mana ichak bo'ladigan bo'lsa, ichida kichkina pufakcha paydo bo'lib qoladi, ya'ni devori qanday o'zgaradi. Shularning bir nechta paydo bo'lib qoladi. Natijada bu keyinchalik inflammation, ya'ni yallig'lanishga sabab bo'ladi, chunki qanchadir mahsulotlar ichida qolib ketib, keyinchalik yallig'lanish prosesiga sabab bo'ladi. Mana shu holat divertikulyoz deyiladi. Yallig'lanuvchi ichakni yallig'lanish kasalligida bu surunkali o'sha gastrointestinal traktni surunkali yallig'lanish hisoblanadi. Bularga kolit misol bo'ladi, ya'ni yog'onchakning yallig'lanishi yoki Crohn kasalligi. Crohn kasalligi ham alohida bir kasallik hisoblanadi. Agar YouTube'dan qidirib ko'rsalaring, chiqarib beradi, to'liq tushunchaga ega bo'lasizlar. Endi gaplashadiganimiz rektum, to'g'ri ichak, ya'ni yog'onchakdan keyin to'g'ri ichak keladi. Bunda teniya va gaustralarga ega emas. Sigmasmo ichagini gaplashmaganim sabab shunchaki bukilib rektumga o'tib ketadigan qismi xolos. Sintopiyasi qanday bo'ladi? Oldingi qismda erkaklarda demak sidik pufagi, uruq pufakchalari va prostata bezi bo'ladi. Ayollarda esa bachadon va qin bo'ladi. Ya'ni bu erkaklarda berilgan mana rektumni ko'rishimiz mumkin. Yerda joylashganligini va mana sidik pufagi, bu yerda uruq pufakchalari joylashgan, mana seminal vesicles, bladder sidik pufagi va prostata bezi ham joylashgan rektumni oldida. Orqa qismda dumg'aza joylashgan. Demak, mana dumg'aza suyagini ko'rishimiz mumkin. Lateral qismda arteriya va vena iliaka, ya'ni yonbosh arteriyalar va venalar joylashgan bo'ladi. Endi hazm trakti gistologiyasiga to'xtalib o'tamiz. Hazm trakti gistologiyasi qanday tuzilgan? Demak, bu yerda albatta to'liq emas gistologiyasi, qisman ko'rib chiqamiz. Keyingi slaydda ham gistologiyasi davom etadi. Demak, dastlab tunika, ya'ni qavatlari, mukoza qavati bor. Mukozani o'zida sublayers, ya'ni o'zini qavatlari bor. Epiteli qavati, lamina propria qavati, muscularis mucosa. Ya'ni shil qavatining o'zida ham muskul qavati bor. Bularda o'sha shilliq ajratuvchi, mucin ajratuvchi hujayralari bo'ladi. Mushak mukozadan pastda esa, ya'ni ichkarida submukoza bo'ladi. Bu neyrovaskulyar, glandular and lymphatic structures, ya'ni neyrovaskulyar tuzilmalari, bezlari yoki limfatik tuzilmalari
Yani submukoza qavati joylashgan. Keyin muscularis externa bu o'sha mushak qavati. Qisqa qilib aytganda, demak 2ta mushak qavatidan tashkil topgan. 2 plus degani bu oshqozonda 3ta bo'lganligi uchun, qolgan qismlarda 2ta bo'lganligi uchun 2 plus deb yozilgan. Va tashqarida adventitsiya yoki siroz. Ba'zan adventitsiya, ba'zan siroz, buni keyin tushuntiraman. Protective outermost layer, ya'ni eng tashqaridan himoya qiluvchi qavati. Siroz qavat bo'lsa bu suspended organs, ya'ni siroz qavat qorin parda bilan o'ralgan organlarda bo'ladi. Ya'ni qorin parda siroz to'qima bo'lganligi uchun qorin parda bilan o'ralgan tuzilmalar siroz qavatga ega. Qorin parda bilan o'ralmagan, tanani qaysir qismiga yopishib turadigan organlar bu adventitsiya qavat bilan qoplangan bo'ladi, tashqi qavat. Farqlari shunaqa. Demak, ko'rishimiz mumkin tunikalarini cross section, ya'ni ko'ndalang kesmasida ko'rinadi. Mana mukoza qavatining o'zida epiteliysi bor, lamina propriyasi bor va muscularis mukoza qavati bor. Bu lumen ichki bo'shlig'i ichakni. Keyin submukozaga keladi. Unda bezlar bor, qon tomirlar va limfatik to'qimalar, limfatik bezlar yoki yo'llari bor. Muscularis externa o'zining muskul qavatida, demak, tashqi longitudinal va ichki sirkulyar mushak qavatlari bor va ular orasida e'tibor beradigan qism mienterik nerv plexus. Ya'ni bizda enteric nervous system bor, ya'ni ichak nerv sistemasiga kiradi. Mienterik plexus, keyin mienterik plexus asosiy o'sha chigal hisoblanadi. Bu Auerbach hop, mana ikkinchisi bu yerda yaxshi ko'ringan, mana plexus of Meissner, plexus of Auerbach. Demak, bu ikkita chigal uni boshqarishda ishtirok etadi, ya'ni ushbu enteric nervous system tarkibiga kiruvchi chigallar aynan hazm traktini ishini boshqarishda ishtirok etadi. Boshqa tuzilmalardan farqli ravishda o'zining xususiy nerv sistemasiga ham ega. Va tashqaridan adventitsiya qavati yoki siroz qavati farqlanib turadi. Demak, bu yerda gaplashadigan qismimiz qolmadi. Bu qismlarni esa keyingi slaydda gaplashib chiqamiz. Demak, bu qismda juda ham chiroyli tarzda ifodalangan gistologiyasi. Demak, cross sectionni yuqorida ko'ring, mukoza, submukoza, muscularis, adventitsiya, siroz qavatlarini anatomical position, demak, esophagus, stomak, oshqozon, cecum, small intestine, large intestine. Demak, bu jadvalda diqqat qilish kerak, juda ham ma'lumot ko'p. Yana hammasi kompleks qilib bitta joyda berilgan. Demak, birinchi ustunda esofagusga xos bo'lgan tuzilmalar, keyin oshqozonga, 12 barmoqli ichakka, och ichakka, ombosh ichakka va yo'g'on ichakka xos bo'lgan tuzilmalar berilgan. Bu qismda esa tashqari qismi va ichkariga qarab ketgan qismlar, ya'ni mukozadan to tashqi qavatgacha boradi. Demak, birinchi gaplashadiganimiz mukoza qavati, shilliq qavat. Shilliq qavatda nimalar bor, qaysi qismda? Ezofagusda, demak, o'sha bezlari, demak, stratified phimos epiteliy degani bu ko'p qavatli yassi epiteliy. Va ularda turli xil egatlar bor va bezlar bor. Oshqozonda ham shunaqa egatlari bor, demak, chuqurliklari bor va bezlari bor. Duodenumda endi varsinkalar shakllanishni boshlaydi, ya'ni varsinkalarning ichida mikrovarsinkalari bo'ladi. Yeyunumda esa och ichakda asosan intestinal gland, ya'ni ichak bezlari, bularda ham varsinkalar bor, yozilmagani bilan bor. Iliumda esa Peyer plakchalari bo'ladi, ya'ni bu limfani yig'ilib o'sha ichak devorida hosil qilgan tuzilmalar Peyer plakchalari bo'ladi. Bu boshqa nom bilan MALT deyiladi yoki GALT ham desak bo'ladi. MALT bu mucosa associated lymphoid tissue, ya'ni mukoza shilliq qavat bilan bog'liq bo'lgan limfoid to'qima. GALT esa aynan ichakdagi, ya'ni Peyer plakchalari uchun ishlatiladi. GUT associated lymphoid tissue deyiladi. Demak, endi kolonda nima bo'ladi? Straight tubular gland, ya'ni o'sha to'g'ri naysiman bezlar va goblet cells, bu qadoqsimon hujayralar ham uchraydi. Keyin submukoza qavati
Bunda ezofagusda submukozal bezlar bor. Medada yo'q. Duodenumda ham demak submukozal bezlar, ya'ni burunler bezlar joylashgan. Bundan tashqari duodenum va yeyinumda, bundan tashqari butun ichak bo'ylab ham qon tomir va limfatik yo'llar davom etgan bo'ladi. Keyin submukoza qavat bilan mushak qavati orasida Meissner chigali joylashgan va muskul qavatni o'zida, ya'ni ikkita muskul qavat orasida Auerbach chigali joylashgan bo'ladi. Endi muskul qavatning o'zi aytib o'tdik, sirkulyar va longitudinal yo'nalgan mushak qavatlarini tashkil topgan va ushbu shakl bu kundalin targ'il mushakni ifodalaydi. Ezofagusni aytdik, qanchadir 3dan 1 qismi kundalin targ'il mushakdan iborat, qolgani silliq mushakdan iborat deb. Oshqozonda mana 3 ta qavat berilgan, oblik, sirkulyar va longitudinal. 3 ta qavati ham silliq mushaklardan iborat. Duodenumda 2 ta qavat silliq muskul, yeyunum, ilium va kolonlarda ham demak 3 ta qavat emas, 2 ta qavatdan iborat, hammasi silliq mushaklardan iborat. Keyin bizda adventitsiya yoki seroz qavat keladi. Ezofagusda ham adventitsiya ham seroz, yuqori qismlari adventitsiya, pastki qismlari seroz. Oshqozon demak qorin bardamini o'ralgan, shuning uchun ham seroz. Duodenumning bir qismi o'ralgan, bir qismi o'ralmagan, shuning uchun ham adventitsiya ham seroz qismi farqlanadi. Yeyinum va ilium to'liq o'ralgan bo'lganligi uchun qorin bardamdan seroz qavat deyiladi. Yog'onchakning bir qismi o'ralgan, bir qismi o'ralmagan bo'lganligi uchun ham adventitsiya ham seroz qismlar farqlanadi. Pastda esa gistologik ko'rinishi ifodalangan. Demak, epiteliy esa mana ezofagusni har birini ustuniga to'g'rilab ko'rsatilgan qaysi tuzilmaligi. Demak, shilliq osti bezlarni ko'rishimiz mumkin, muskul qavatini, sirkulyar, longitudinal qavatlarini, demak, oshqozonda ham o'zini egetlari ko'rinadi, bezlari, yoriqlari ko'rinadi. Mikrovorstinkalar, burunner bezlari, sirkulyar va longitudinal yo'nalgan mushak qavatlari. Bunda ham demak sirkulyar va longitudinal yo'nalgan va vortinkalari chiroyli ifodalangan. Per plakchalari ham ko'rishimiz mumkin, mana ichak bo'shlig'ida, ichakning devorida qanday joylashadi. Demak, shunaqa ifodalangan gistologiyasi. Bu yerda gistologiyasi 100% to'liq ko'rsatilmagan. Ya'ni masalan, oddiy epiteliyda turi aytib ketilgan, lekin u epiteliya qanaqa bo'ladi, nima vazifa bajaradi, agar bularni to'liq chuqur o'rganaman desangiz, gistologiyadan hazm trakti gistologiyasini o'rganib chiqish tavsiya qilinadi. Endi yutinish va gastrik filling degan jarayonga to'xtalib o'tamiz. Demak, bunda asosiy ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa hazm traktidan qanaqa qilib ovqat o'tadi. Ya'ni asosan ezofagusdan qanday qilib o'tadi. Demak, ezofagusni ko'rishimiz mumkin, yuqori qismi torda, ovqat o'tayotgan qismi keng. Ya'ni bu shunaqangi o'tadiki, hazm traktida shunaqa qismki, bu o'zgaruvchan qism hisoblanadi. Ovqat o'tayotgan paytdagina kengayadi. Demak, bunda ikki xil sfinkterlar bor. Yuqorida sfinkteri bor, gastroezofageal sfinkteri bor. Demak, bu sfinkter o'tkazib yuborgandan keyin ovqatni ovqat o'tayotgan qismlarigina kengayadi, ya'ni to'lqinsimon harakat qiladi. Ovqat o'tib bo'lgandan keyin yana torayib qoladi. Yana ovqat o'tayotgan qismi kengayadi. Bu sfinkter ham o'tkazgandan keyin oshqozonga tushadi. Demak, mana shunaqa tarzda ifodalanadi. Heartburn boya aytdik. O'sha oshqozon bo'shlig'idagi kislotali mahsulotlar gastroezofageal sfinkter yaxshi ishlamasligi natijasida yuqoriga chiqishi mumkin va bu yig'ildon qaynashi degan holatni keltiradi. Shuning uchun ham o'sha joy qizib ketadi. Ichak o'sha kislotali muhit ta'sirida va bu borib o'sha ezofagus devorini o'sma kasalliklariga ham sabab bo'lishi mumkin. Demak, mana shu tarzda ifodalanadi. Mastication bu chaynash, bu asosan mexanik o'zgarishga. Swallowing bu yutish, bunda oral, pharyngeal and ezofageal fazalari bo'ladi. Og'izdan yutingandan keyin pharynxga, pharynxdan keyin ezofagusga o'tadi. Peristaltika bu silliq mushaklarni to'lqinsimon harakat tufayli ovqatni, demak, o'sha surilishi. Filling fazasi, ya'ni oshqozon to'lish fazasi ikki xil bo'ladi. To'g'ri, ikki xil tushuncha olsak bo'ladi. Bu yerda receptive relaxation, ya'ni bunda ovqat tushgandan keyin oshqozon devoridagi retseptorlarni qo'zg'atadi. Natijada retseptiv relaksatsiya bo'ladi, ya'ni oshqozonga retseptor qo'zg'alishi natijasida u kengayishni boshlaydi, ya'ni ovqatni o'zida jamg'arishni boshlaydi. Demak, oshqozonni hajmi, demak, bo'sh paytida yarim litrgacha qisqarib turadi va o'sha retseptiv relaksatsiya fazasida
0,8 litreden 4 litre geçe, yani 4 litre hacim geçe kenge alış xüsusiyyeti ege. Bu yerde gəpləşədiyin asosiyyə qısım şu, bu qısmən o şey fiziyologiyası ge kırışı oldu. Lakin fiziyologiyasını o zə alaqıda fiziyologi derslərimizde orgen asosiyyiz bolad hazım trakt fiziyologiyasıdır.